Tushgan yaxshi imkoniyat. Eng arzon narxda A+, ya'niki bironta nuqtasi yo'q, МВК lari официально o'tgan Samsung S23 Plus bilan tezlik, quvvat va dizayn bir joyda. Haqiqiy A+, haqiqiy yangi. Bitta nuqta topa olmaysiz. Smartfonlar narxi oshib bormoqda. МВК registratsiyalar rosa qiyinlashib bormoqda. Bizda esa eng kuchli Snapdragon 8 Gen 2 flagman darajadagi kuchga, nafis dizaynga, mukammal kameraga, tungi kamera S23 bilan 100% javob bera oladi. Flagman telefonni oddiy narxda atiga 395 dollarga topilishi qiyin bo'lgan. Ishoning, bunaqa bironta nuqtasi yo'q S23 Plusni qidirib ko'rsangiz bila olasiz. Topa olmagan paytingiz qadriga yeta olasiz. Bizda esa количество da, xohlagan rangda, xohlaganingizcha eng ideal smartfonlar taqdim etamiz. Biz bu smartfonlar olib kelguncha ming qiyinchiliklarni boshdan kechiryapmiz va bu qiyinchiliklar sizlar uchun arziydi. Olinglar, inshaalloh shu smartfonlar sizlarga mos.